O'zbekistonlik o'quvchilar Turkiyaning Antalya shahrida bo'lib o'tgan 40-Bolqon matematika olimpiadasida ishtirok etishdi. Batafsil hozirgi lavhamizda. Xalqaro fan olimpiadalari ko'plab mamlakat iqtidor egalarining ilm-fan raqobatlashishi, ularning bilim salohiyatini, qobiliyatlarini yuzaga chiqarish uchun katta maydon. Turkiyaning Antalya shahrida 40-Bolqon matematika olimpiadasi bo'lib o'tdi. Unda 4 nafar yurtdoshlarimiz bronza medalini qo'lga kiritishdi. Sovrindorlar Toshkent xalqaro aeroportida tantanali ravishda kutib olindi. Xalqaro musobaqalarga 7 sinfdan beri tayyorlanib kelaman. Shu birinchi marta xalqaro musobaqaga 7 sinfimda Janubiy Afrikaning Durban shahrida bo'lib o'tgan xalqaro matematika musobaqasida qatnashganman. Unda ham bronza medallanganman. Olimpiada juda ham zo'r taassurot qoldirdi. Boshqa davlatdan borgan bolalarning bilimlarini iloji boricha tajriba almashib o'rganib kelishga harakat qildik. Shu olimpiada juda yaxshi o'tdi. Savollar qiyinchiligi endi o'rtacha. Bu musobaqa biz uchun tajriba almashish uchun juda katta maydon bo'ldi. Yozda eng nufuzli xalqaro olimpiada IMOga boramiz, O'zbekiston komandasi. Shu hozir oldimizda turgan eng katta maqsadimiz mana shu kelayotgan IMO olimpiadasida oltin medal olish. Mazkur olimpiadada dunyoning 21 mamlakatidan jami 131 nafar yosh matematik ishtirok etdi. 40-chi xalqaro Balkan matematika olimpiadasida O'zbekiston terma jamoasi offline tarzda birinchi marta ishtirok etdi va 6 nafar ishtirok etgan terma jamoamiz a'zolaridan 4 nafari bronza medalini qo'lga kiritishga sazovor bo'ldi. Bu albatta birinchi ishtirok etayotganimiz inobatga oladigan bo'lsak, bu katta g'alaba. Mazkur olimpiadada dunyoning 21 mamlakatidan Fransiya, Italiya, Bolgariya, Ruminiya, Turkiya, Balqon mamlakatlari va qo'shni mamlakatlardan Qozog'iston, Qirg'iziston mamlakatlari ishtirok etib, jami 131 nafar iqtidorli yoshlar mazkur nufuzli xalqaro olimpiadada qatnashdi. Mazkur olimpiada demak bir kun davomida o'tkazilgan bo'lsa, to'rtta masala xalqaro matematika olimpiadasining aynan metodologiyasi asosida berilgan. O'quvchilarga 4,5 soat vaqt berilib, ularning ishlari demak 2 kun davomida tekshirib, ballar e'lon qilingan. Ushbu xalqaro olimpiadalar mamlakatimizdagi iqtidorli yoshlarni kashf etishga katta zamin yaratmoqda. Ayni daqiqalar